Assalomu alaykum hamyurtlar. Volzhskiy vokzalga keldik. 24-chi bugun noyabr. Kecha bir yarim soatlarda poyezd yuradi. Hamma kel bo'ldi ish. Mana ko'rib turingiz, ko'rib turganlaringizda. Mana hamma chiqib bo'ldi. Mana bu Volzhskiy vokzal ekan. Hamma ma'lumotni tomosha TV'dan olsalaringiz bo'lar ekan. O'sha akamizning maslahatlari bilan keldim, mana ishonchli. Hamma narsamni joylashtirib. Mana shu vagonda ketyapman. 4-chi joy meniki. Hop, hammaga omad. Hurmatli do'stlar, video rolikni ko'rdilaring. O'zimizda obunachimiz bizga poyezdga bilet qilib bering aka deganligi uchun biz yordam bergandik, biletlarni olib bergandik. Mana xudo xolosa Volchins Toshkent yo'nalishi bo'yicha O'zbekistonga poyezd yurib ketdi. Do'stlar, biz sizlarga faqat ishonchli bo'lgan aviakassa biletlari va ishonchli bo'lgan poyezd vokzallaridan biletlarni qo'limizdan kelganicha sizlarga yordam berish maqsadida ushbu YouTube kanalni ochganmiz. Albatta, sizlardan ham podpiska kutib qolaman. Kanalga obuna bo'linglar va har bitta video roliklarimizga maksimal darajada like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, sizlarga yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Albatta, qiziqqanlar bo'lsa, kommentariyaga telefon nomerlarini qoldiramiz. Poyezdga ketmoqchi bo'lganlar ham bemalol poyezdga biletlarni olib, vatanimizga bemalol yetib olishlaringiz mumkin. Hammalaringga rahmat, e'tiborlaringiz uchun. Keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.